Dastavkasi olib keluvdim. Siz? Neva? Kim ekan u? Zopa. Uyalmaysanmi otang tengi odam bilan bitta kvartirada, a? Qosh ko'zi qop-qora, sochi jamalak qiz, kelajagi yo'q tungi kapalak, essiz. Oh, Einstein. Epstein. O'sha. Uyalmaysizlarmi qizingiz tengi odam bilan bitta kvartirada, a? Puli go'sht deyman, puli go'sht. Tinchlikmi? Qo'shmachi Ro'za opa, siz uyushtirdingizmi bu uchrashuvni, a? Siz boylarga qizlarni topib berasiz-da. Et topgan hunaringga sani. Прическа ni qara, sherkalla, Mufassaga o'xshaydi. Что за шум? В чем дело? Kim edi bu qari tullak? Guadalupani onasimi? Yo, bu xazayka bo'lsa kerak, a? Sut ishni qo'ygan sizlarni. Uyalmaysizmi, xola? Qarisi bor uyni parisi bor deydi. Siz parichka qo'ygansiz. Tavba qiling. Ye? Dada? Siz kim bilan? Guadalupani onasi bilan. Yo, necha xonali uyingiz, ona? Ha. O'zbeklar bekorga qaynota kelin degan novella olmas ekan. Hayotdan olar ekanda, ha? Oh, sizlar bilasizlar nima yeyishni? Chef lavshasidan yeyapsizlarmi? Buni har xil ta'mi borda, ha? Ot go'shtidan, indekalik, sirligi ham borda. Ot go'shtidan yeyapsizlarmi? Kuch bo'ladi-da, ha? E, bo'ldi qiling, e. Bu mani oilam bo'ladi. Siz noto'g'ri tushunyapsiz. Bular mani oyim, bular mani adam, buvim bo'ladilar. A, dadam nima qilyapti? Bizanikiga sovchilikka kelgandilar. Bo'ldimi endi qizinglarni bermaysizlarmi? Ha, beradi, beradi, bermay qayerga boradi? Yo'q dada bermaydi. Nimaga bermaydi? Onasini sherkalla deb qo'ydim-ku. Ha, hovliqib o'l. Bilmadim. O'xshaydi-da.